Bo'yningdagi zanjiringni sotib olaman. Nima? Xiyonatkor ayyor do'stlarim, mard dushmanning qasdi bo'lmaydi. Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Xiyonatkor ayyor do'stlarim, mard dushmanning qasdi bo'lmaydi. Bilib qo'ying, sodda qizlar jon, qiz bolaning do'sti bo'lmaydi. Voy, Bu senga. Tinchlikmi, nimaga? Meni ishga qaytib olishdi, o'zimni ishxonamga. Rostdan? Rostdan. Bandasiga Alloh do'st, qiz bolaga ona do'st. Yig'lab.